Bolla man diske diske kalpay var ki. Ben de şuna diske bir okşap getirdim. Daha sonra şunu göstermem size. Yani. Kalpayla mı? Damastı bir şey doluyuz lan. Nasıl yana değil mi? Kaç damas yürür mü ki? Muhammed, oldu ki orta geçe yürüp var. Çünkü bu nesi. Yürü yürü yürüp git. Hem de damasınız yürüme ya. Diske sıfat ver. Bu halde orta geçe. Kimga shunaqa xizmatlik kerak bo'lsa, ya'ni laboga bizda mavjud pastda qoldirilgan nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Labo, Damas hammasiga mavjud. Mana hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz variantlarni. 500 Habib xon biladi. Barlar bo'yicha dastlabki xizmatimizda bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Qanaqa rangida, qanaqa dizaynda bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Dastlabki qilib beramiz Lebo viloyatiga. Undan tashqari bizda mana yana bitta sketchdi. Ichidagi nopta shayni. Bizda yana tumanli stoplarimiz bor. Bu ham sotuvda mavjud, dastavka ham mavjud. Mana atrofi patfani bo'lib yonadi. Tomiz bosganlarda stop belgisi chiqib turadi. Xuddi mana shundan bo'lib. Asosi bu tunda ko'proq ko'rinadi, normalni bo'ladi. Qiziqqanlar bo'lsa, lichkaga yoki telefon raqamlarimizga bemalol murojaat qilaverasizlar. 3 xil, 4 xil dizaynni olib kelib qo'yganmiz. Poweroutlisi bor, stoplisi bor, i 3 tayoqlisi bor. Hammasi dastlabkidan mavjud. Undan tashqari o'zimizda osha Damas bir avtomobilni haydaydigan akalarimizga patfanni diyotlarimiz bor. Bular 5 pretenziyalik. Sizlarni albatta qiziqtiradigan umiddamiz. Tunis Center sizlarni xursand qilishda va uzoq yillar yaqin qilishda davom etadi. Bemalol stoplarimizni, mahsulotlarimizni bizdan sotib olib, o'zingizlar uchun inshaalloh yaxshilikda foydalanishingizni istab qolamiz. Hammaga duchu rahmat. Biz sizlar uchun doim xizmatdamiz va izlanishdamiz.